Yulduzlarını sog'ingan muxlislar uchun ETV telekanali Yulduz Leonlarni taqdim etadi. U san'atga kecha yoki bugun kirib kelmagan. Do'stlar bir dilbari jonu jahonim bor mening. Orazi gul qomati sarvi ravonim bor mening. U hayotda ham san'atda ham mutlaqo hech kimga o'xshamaydi. Siz sevgan xonanda Bekzodbek Abdullayev endi yulduzli onlarda. Hilola, bu savol to'g'risi men kutmaganman sizdan. Uning siz bo'lmagan qirralari hali ko'p. Men o'sha ustaman, qani men qilgan remontlarim turibdi mana deb. U haqida mishmishlar ham bor. O'zingiz aytoring, eshitgan bo'lsangiz. Unda ETV telekanalida yulduzli onlarni o'tkazib yubormang. Tez kunda. Mutlaqo yangicha ko'rinishda. Ko'rishamiz.